Uzkids.net taqdim etadi. Shunday go'zal davrada yangragan kuy yallada, barchada bitta tilak: tug'ilgan kun muborak. Shunday go'zal davrada yangragan kuy yallada, barchada bitta tilak: tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, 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 tug'ilgan kun muborak. Shodiyona sababkori, porlab tursin iqboli, quvonchga to'lsin yurak, tug'ilgan kun muborak. Shodiyona sababkori, porlab tursin iqboli, quvonchga to'lsin yurak, tug'ilgan kun muborak. Shunday go'zal davrada yangragan kuy yallada, barchada bitta Hayır. Kime? Rahmet Üfte dedim, üfte dedim. Ha, sen üfte, sen üfte. Ha, anam anam. Qalbimizni aytma, qalbimiz. Ha. Buni Sen bağın bana işin olur. Bize başka bağban var. Bağban başka bağban taptık bize. Usta ver. Sağlık, selametlik olsun. Yine şu dostumuz Cuma Aydın tug'ilgan günde o'tirgan ekanmiz. Sog'lik, salomatlik bo'lsin. Hamisha shunday ochiq dasturxonda o'tirmoq nasib qilsin. 60 yilligi bilan tabriklaymiz. Yana shu 100 yoshga kirgandan shu deb o'tirmoq nasib qilsin. Mana do'stlar, yana biroz Jamiljon. Selamun aleyküm dostlar. Yine dostumuz Cuma'nın doğulan günü. Yanılışımız Cuma arkadaşlar ben coralarımız öncelikle Cuma corama uzak ömür dilerim. Ailevi. Allah ben diye. Sağlık sanat dilerim. Bir de Turkan'a olsun. Kudret gereken maktı. Hem yaşlı çora burasın. Şurada oturup nasip etsin. Cuma için 100 yaş, 120 yaş yanımı oturmak nasip etsin. Hem yurttalı burasın. Sağlık olsun. Bir tane aytib bir tane. Tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. 60 yoshga kirganing bilan 100 yoshlara, 120 yoshlarga kirgan o'tirishi nasib etsin. Xotinim bilan birgalikda aqllaring, sog'liqlaring, rohatini ko'rib yurish nasib etsin. Ochilgan dasturxon hech qachon oyoq bo'lmasin. Taqdirlar qo'ylar buyursin. Mesela bu turba taşap koyama. Parmağını alıp yiyip koymadık onu. Parmağını alıp yiyip koymadık o. Yo'q, buni aytgan axu. Qanaqa aytgan-da? Bir kere kaç konu mesela. Sog'lik bo'lsin. Jumaga 60 yoshingiz yubileyi bilan tabriklayman. Doim 100 yoshlarga kiring, shu aqtiqlarning cho'liqlarning rohatini ko'ring. Shu xonadon hamisha to'ylab kelaylik, topqonimiz yaxshi uyda to'ylarga buyursin. Ne Daniyarga so'z navbat Daniyarga beramiz. Bizlar ham Turjumon akamni tabriklaymiz. Sog' bo'lsinlar, yana 60 yoshga kiribdi ekanlar. Umrlari uzoq bo'lsin, topqonlar qo'ylar yaxshi uylarga buyursin, bola chaqalarning rohatini ko'rsinlar. Jumon aka tabriklaymiz, 60 yosh muborak bo'lsin. Sog'lik omonlik tilaymiz, sog' salomat bo'l. Oilang yonida. Sog' bo'l, salomat bo'l. Xudoyim umringga umr bersin. Bolalarning, aqlarning, cho'liqlarning rohatini ko'raman. Günü bilan umring uzoq bo'lsin. Sevgaling bilan qo'sha qaribasan, bola chaqang rohatini ko'rgaysan. Shu aytganimizdek 100 yoshga kirgandan o'ylab kirib yurgaysan. Hammamiznikida yaxshi kunlar, to'ylarimiz bo'ladi. Sog'lik, salomatchilik bo'lsin. Sog'lik bo'lsin. Yetding uni. Bayramlaring Juma jo'ramizga sog'lik salomatlik tilayman. Sog' bo'lsin, yana 60 yoshga kiribdi, 100 yoshini bilan tabriklab o'tirmoq nasib etsin. Bolalarini, aqliqlarini, to'ylarini ko'rsin. Sog'lik salomatlik bo'lsin, topqonlari yaxshi uylar yotsin. Hammaning uyida, xonadonida shunday yaxshi kunlar bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Sınıfta bir yine Türkmen var. Bu hem şu Cumhuriyet Türkmen, Karalarda. Allah'ın en yaxshi gününde tug'ilgan adam bu. O'zining kurayini qop-qoradan ko'ngli oppoq odamdan mı? Bu yerda shuning bir manglayi qora jo'rasi bor. Shu ermaydi bilgan ekan, bu Bahodir deydi. Açımı qo'ying. Ya Kamiljon aka, bular bular hammasi birga ermaydi bu. Ne diyecekman? Bir hazil bilan Juma bir ajoyib inson. Bir xalqning, yurtning xizmatida yurgan yigit. Shu birga yana jo'ralar bilan ermaydi bo'lgan bu yerda bir 10-15 satari jo'ralar bor sinfdoshlar. Eng yaxshisi ish Quronboy shu. Manglayi qarasida, manglayi qarasi. Polkovnik. Do'stimizning oilasiga sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Farzandlarini oldinda, aqtiq cho'liqlarni oldinda sog' salomat yursin. Shu do'stlar birgalikda shu yaxshi kunlarda o'tirib tabriklab o'tirmoq nasib etsin. Hammamizni xonadonimizda shunday bo'lsin. O'slarda bir so'z borda, krati krati deydi. Krati krati degani 60 ga hozir bo'ladigan bo'lsa, 60 ga yana 60 ni ko'paytirsang necha bo'ladi? 120. Yog'a gaplashadi. 360. Sen qo'shib o'tirsan, yana yanlış. Allah Teala ömürlerge ömrünü yaşasın. Baxtlı bo'lib yaşasın. Taxtlı bo'lib yaşasın. İmonli, e'tiqodli bo'lib yaşasın. Hammangizning xonadoningizda shunday yaxshi uylar bo'lsin. Aqtiqlarning to'ylarini, qizlarning, bolalarning to'ylarini berib o'tirmoq nasib etsin. Devremiz bundan ham keng bo'lsin. Mana nima deymiz? Alloh taologa barchangizga sog'lik, salomatlik, oilangizga tinchlik, xotirjamlik bersin. Rahmat. Arada içmesem gapirib qolar ekan. Arada içmesem gapirib qolar ekan.